Moskva, Lubyanka, 2001-yil. Ishga ruxsat eting. Kiring, Darya Vyacheslavovna. O'tiring. Anastasiya Zavoratnyuk. Shunday qilib, Jafatda yadro zaryadlari borligi haqidagi ma'lumot hamkasblarimiz tomonidan ham, agentlik tomonidan ham tasdiqlandi. Bundan ham muhimi, taxminimizcha ana shu zaryadlardan biri Rossiyada. Aniqrog'i, biz bilmaydigan joyda joylashgan. Vincent Perez, seni vazifang Jafat atrofidagi mavjud kanallarni ishga solish. Afsona allaqachon to'qib chiqarildi va uni amalga oshirish uchun sen juda mos kelasan. Albatta, biz seni kafolatga olamiz. Bu odamni taniysan. Dasha, ko'p narsa senga bog'liq. Aytgancha, sodir bo'ladigan to'rt portlash oqibatini tasavvur ham qilib bo'lmaydi. Asl media nuqta net taqdim etadi. Rollarda Vladimir Menshov, Oskar Kuchera, Aleksey Serebrikov. Ssenariy mualliflari Denis Karishev, Vadim Shmelyov. Постановкачи тасвирчи Даян Гайкулов. Бастакор Дмитрий Данков. Постановкачи режиссер Вадим Шмелёв. Janubiy Pokiston hozirgi kunda. Salom, Jafat. Bo'sha, o'tkazib yuboringlar. Qalay ko'ngling to'ldimi, Jafat? Hammasi joyida, azizim. Men baribir naqdni afzal ko'rgan bo'lardim. Bu aksiyalarni har qanday bank qabul qiladi. Demak, Amerika kafolat beryaptimi? Buni nima qilay? Meni insoniyat dushmaniga aylantirdilaring.
Munarsani kimda 6 dollari bo'lsa, sotib olishi mumkin. Nima? Shunga arzimanmi? Terrorchilarni hamma ham yaxshi ko'rmaydi. Yana kimlardir? Yadro zaryadlari ortilgan kemangiz okeanga cho'kayotganini yoqtirmaydi. Siz bo'lsangiz, bu haqida aytishni ham yoqtirmaysiz. Meni odamlarim qanday qilib falokat joyida paydo bo'lib qolganligini kech bo'lmasa endi tushuntirib bera olarsiz. 4ta o'sha kuni 4ta yadro bombasi meniki bo'ldi. Va o'sha bombalarni 4ta shaharga yashirish uchun menga 4 yil kerak bo'ldi. 4ta bomba dunyoning turli burchaklaridagi eng katta 4ta shaharida. Bu ko'tarib bo'lmas yuk. Uni yengillashtirish uchun bu yerda men Jafar. Meni 5 nafar bolam bor, Rayli. 5 farzand va 11 nevara. Ularning yarmi o'qiyapti. Qay biri Yevropada, qay biri esa sizlarda. Ular hammasi kelajakka reja tuzishyapti va men bu rejalarni buza olmayman. Ammo bu ahmoqona fanatlar dunyosida mendan boshqa hamma xatolarni bir pasda yo'q qilsa bo'ladi deb o'ylaydi. Ularni hech narsa to'xtata olmaydi. Bu bombalar harakatga telefon qo'ng'iroqlari orqali keltiriladi. Aniq telefon apparatidan aniq raqamga ko'ra kodni bilish orqali nafaqat portlatish, balki bombalarni topish ham mumkin. Kodlarni aytishga va uzatmalar qayerdaligini ko'rsatishga tayyorman. Tinchlaninglar. Tinchlaninglar. Sarosimaga berilmang. Voy sen ablahay. Yo'q, to'xta Jafar. Bu meni odamlarim emas.
olib ket uni. Jallod salom aytdi. Hammas joyda. Kalit mendi. O'ldiringlar. Bu o'sha, o'sha jallod qasam ichganda. Uni o'ldirishing kerak. Uning itlardek xor bo'lib o'lishini istayman. Ismini eslab qol. Louis Devier. Bank xodimi. U Parijda. Jallod bilan qandaydir ishi bor. Ular kalitni olishdi. Jallodni o'ldir. Agar u kodni aniqlasa, bombani portlatadi. Qanaqa kod? 11 raqam. Men kodlarni ikki do'stimga bo'lib bergandim. Ularning har biri kodlarning ma'lum qismini va qayerdan qayerga signal yuborish kerakligini bilishadi. Jallod ularni topadi. Topadi. Ammo yana 3-chi qism bor. Kodning oxirgi qismi. Kodni kim biladi? Kodning 3-chi qismini kim biladi? Paris, Fransa. Bas, hech narsa gapirmang, hech narsa demang. Birorta so'z ham. Bo'ldi, yaxshisi jim bo'ling. Ortingizdan shoshilmasdan kelayotgandim. Nima uchun mashinani to'xtatdingiz? Janob, bu qandaydir ahmoq. Menimcha politsiyani chaqirish kerak. Fransua mashinada kutib tur. Kechirasiz. Ko'zingiz ko'rmadi deya aytib ko'rmang. Yo'q narsani o'zi yo'q. Xayolingga ham keltirmadim. Nima? Nega signal chalasanlar? Bu ahvolda mashina hayda olmayman. Boshqalardan farqli o'laroq rulda o'zim bo'laman. Bunday bo'lganidan afsusdaman. Uzrim belgisini qabul qiling. Aybimni yuvmoqchiman. Ha. Nima ham derdim? Urinib ko'ring. Janob Divye. Xayrli kun. Qanday yordam bera olaman? Parij liniyada. Kanal ochiq. Moskva, Lubyanka. Salom. Qanday yetib olding? Juda yaxshi. Samolyotda o'likday uxladim. Ishlar qalay ketyapti? Ertalab gaplashdim. Menimcha,
Hammasi yaxshi o'tdi. Menga qara. Bugun yoningga bir do'stimni o'g'li kiradi. Sotilmaydiganlar xilidan. Ko'cha bolasi deyish ham mumkin, ammo texnika dahosi. Hech narsaga hayron bo'lma. U bilan dasturlar ta'minoti to'g'risida gaplash. Axir iltimos qilgandim-ku. U allaqachon Parijda. Alberto Soldi, Bjorn Patterson, Sahi Kirami. Demak, afsonaga ko'ra oilaviy juftlik bo'lishimiz kerak ekan. Nima biz? Nima? Tajribang bormi? Yo'q. Menda ham yo'q. Muammo. Слушаю. Здравствуйте. Это Мари Клевет? Да, что вам нужно? А я по поводу программного обеспечения. Я занята сегодня, у меня свидание. Опа. Что? Я мышь. Компьютерная. Вообще-то я Антон. Я... Там вас подожду. Лучше. Да нет уж. Прислали помогать, так помогай. Давай, покажи, на что ты способен. У вас это от пули, да? Hozircha bori shu. Jafat juda ehtiyotkor. Ammo menimcha u amerikaliklar bilan uchrashmoqchi. Ketishim kerak. Qanchalar chiroylisan. Ertaga seni qaytarib yuborishadi. Agar bitta so'z aytsang, bu gunoh.
Опа. Mana bunga qara. Ya qoyilman. MRB maxfiy kvartirasi. Bugun bizni kun shekilli Roni. Kimni topganimizni tasavvur ham qila olmaysan. U o'sha yerda bo'lgan. O'sha kuni qal'ada 48 kishi bo'lgan. Rayli va Jafatning o'zi bilan birga. Hech kim tirik qolmagan undan boshqa. Yigitlarimiz uning barmoq izlarini topishdi. Ammo yevropalik-ku. Bunisini tushunmadim. 3 yil oldin u Jafat atrofida paydo bo'ldi. Ayol, xizmatkor. Aslida esa soqchi it. Jafat unga o'zi ishongandek ishongandi. Qiziq, u Parijda nima qilyapti, Ronni? Yana yonida jallodning odami bilan. Fransuaga tashlanganingizda his qildimki boshqacha yo'l bilan gaplashmaysiz. Nimani his qildingiz? Albatta tanishishim kerakligini. Shunaqasi bo'ladimi? Nima deb o'ylaysiz? Qo'ysa ischiluy. Aminmanki, sizda haftada bir marta qandaydir laqma qizlar bilan uchrashuv rejalashtirilgan bo'ladi. Xotin bozga o'xshaymanmi? Siz rad qilishlariga o'rganmagan odamga o'xshaysiz. Bas qiling, meni hayron qoldiraman deb urinmang. Buni uddaladingiz. Rostini aytsam, xotin bozmisiz yoki boshqa odammisiz, menga farqi yo'q. Men hozir dugonam bilan xuddi shunday restoranda o'tirishim mumkin edi. Lekin siz bilaman va bu ancha qiziqroq va quvnoqroq. Kechirasiz janob Divye, telefonga so'rashyapti. Rahmat. His qilyapman, bo'lg'usi Divye xonim. Menga o'xshagan er bilan yashash qiyin sinov. Bir daqiqaga. Marhamat. Alo. Ha, quloq sol. Nima? Quloq sol. Menimcha, ikkinchi odam Norvegiyada. Hozircha qidiryapmiz. Oxirgi 3 yilda bir necha davlatni almashtirdi. Hozir esa Malayziyadan qo'nim topgan. U o'zining italyan advokati bilan Florensiyada yashayapti. Bir soatdan keyin o'sha yerda bo'lamiz. Xona bron qiling. Men ham boraman. Tushunarlimi? Janob Divye kechirim so'radi. Florensiyada muhim ishi bor ekan. Kelishi bilan qo'ng'iroq qilishini yetkazishimni so'radi. Hisob to'langan. Qayoqqa boramiz? Muammo bormi? Motorni bo'sha.
Aslmedia.net siz uchun maxsus. Qamirlama. Eşkiler, eşkin uçlayınlar. Get kola da. Yerda ham politsiya. Ko'ryapman. Bo'ldi. Endi ortimizdan qolishmaydi. Xullas, uydagi tuzoq, politsiya, urilgan mashinalar, ularning hammasi mana shu qog'ozlar uchunmi? Bu qog'oz emas, rasm. Bu nima? Sevimli shahrim. Parijligini tushundim. Bo'ldimi? Bo'ldi. Men bilmaydigan narsalar haqida gapirib ber. Florensiya, Italiya. Otasi Filip Devie 11 yil oldin vafot etgan. O'g'liga bank sohasidagi biznesni qoldirib ketgan. Buni bilaman. Buni hamma biladi. Louisning otasi aslida u emasligini bilasanmi? Alberto Soldi xonadoni. Haqiqiy otasi Misrlik. 69-yili mashinasida portlab ketgan. Qohiradagi Fransiya elchixonasi oldida. Louis o'shanda 5 yoshda bo'lgan. Tushunmayapman. Hech narsani bilmayman, ishoninglar menga. Hech narsani. Axir men oddiy advokatman. İltimos meni o'ldirmanglar. Sarbonani tugatganligini ham bilsang kerak. Aloqa. Ha. Ammo sen 82-yili panjara ortiga tushganini bilmasang kerak. Nima bilan ayblashgan? Kursdoshini o'ldirib qo'ygan. Hammasi ana u yerda, sefda. Ana u yerda.
Xo'sh, rasmda nima bor? Agar uni topsanglar, darhol menga xabar beringlar. O'zingizcha biror ish qilmanglar. Bo'lmasa yana tushunarlimi, Ronni? Darhol menga xabar qilinglar. Biroq Fransiyada ekanligidan shubham bor. Qoyilman. Nima, mashhur Florensiya shumi? Nohotki tuzuqroq joy topa olishmagan bo'lsa. Xo'sh, menimcha biz bu tomonga. Ha. On to'qqiz yili bir aloqada. Kanal yopiq. U Westin Excelsior mehmonxonasida to'xtadi. Xona raqami 537. Bugun ertalab shaxsiy samolyotida keldi. Bedor tunmi? Bedor hayot. Senda nima gap? Juda kam ma'lumot. İsmi ham yo'q. Kalavani uch ham yo'q. Bu odamlar Jafat bilan bog'liqligini bilamiz xolos. Topishga topamiz, lekin bunga bir hafta ketishi mumkin. Bir hafta vaqtimiz yo'q. Italiyaliklar, Norvegiyaliklar bilan aloqaga chiqinglar. Ular ham yordam berishsin. O restoranda. Soldi ro'yxatda birinchi edi. Demak, taxminimizcha raqamlarning birinchi qismi. Ikkinchi qismi uchun Norvegiyaga uchish kerak. Biroq Bjorn Petersonlar. Ulardan biri shifokor. Afg'onistonda asirlikda bo'lgan. Jafat uni 98-yil ichida sotib olgan. Unaqada esa... Yo'q. Peterson va Kirami sizning ishingiz emas. Jallod menga ishonmaydimi? Jallod senga ham, menga ham ishonmaydi. Hech kimga. Kimdir xonaga kirdi. Bankir paydo bo'ldi. Ket u yerdan, eshityapsanmi? Men hali tugatmadim. Jinni bo'ldim, ular 4 kishi. Ket. Ket.
bunu qanday tushunish kerak? Surpriz. Nima buni yaxshi fikr deb hisoblaysanmi? Parijda yolg'iz tashlab ketish. Bu qanaqa fikr? Umuman olganda, iliqroq kutib olishingni kutgandim. Bu yerdaligimni kim aytdi? Kim, kim? Hamma mehmonxonalarga qo'ng'iroq qildim. Eshikchi? 100 yevroga har qanday eshikni ochib berishadi. Nima? Ular meni uzoq tomosha qilishadimi? Boshsizlar. Salom. Menga jallod kerak. Bu ahmoqona hazil, Madi. Bu hazil emas. Menga jallod kerak, Lui. Meni qidirganmiding? Tabriklayman, meni topding. Uni telefoni qana? Doim qo'ng'iroq qiladigan odamingga telefon qil. Yaxshi, o'zim qilaman. Eshitaman. Ovchi aloqada Igor Dmitriyevich. Aloqada bo'linglar. Kanal toza emas. Endi esa meni topganingni ayt. Ayt. Istamaysanmi? Mayli, o'zim. U jallodni topdi. Norvegiyadami? Jallod u yerda nima qilyapti? Norvegiyalik terrorchilar haqida eshitganmisan? Yo'q. U yerda hech kim uni qidirmaydi. Tayyorlan. Norvegiyaga boramiz. Xonani tozalash. Uni qaytarib yubor.
tozalash. Он ушел, Антон! Ты можешь найти его, на нем маячок. Без компьютера нет, но я уже рядом с ним. Блин, подбой, где он? Шошма, компьютердан тезу ойлей алмейман. Хош, у мехмахана да. Где? Каэрда, каэрда. Хазар, хазар. Хазар. Mario, u shu yerda. To'xtash joyida. Tezroq. Norvegiyaga uchamiz. Tezda yordamchi guruhni tayyorlanglar. 28-ning xavfsizligini ta'minlanglar. Kerakli hamma narsani olinglar. Oslaga 1 soat 10 daqiqadan keyin uchamiz. Norvegiyaliklarni ogohlantiring. Bergen, Norvegiya. Björn Pettersson xonadoni. Norvegiyaliklarni ko'ryapsanmi? Ha,
Bir ular kayırıldı. Tezrak, tezrak. Uzoqdami? 300 metrlar uzoqlikda. Xo'p, yaxshi, bu aqlli pijakdan qutulish yo'lini topdi deylik. Nega unga mayoq taqmadi? Haligi chunki u aytki agar shunday qiladigan bo'lsam, nima? Shunaqa. Şunma yapsan. Akhir o mahluk ko. Bizim öldürdü. İkkovumuz ne yap? Tinchlan. Orqaga yo'l yo'q. Unga olib borsang bo'ldi. Qurolsiz nima qila olasan? Qurolni keragi yo'q. Bir metr uzoqda tursam yetarli. Qanchalar charchaganimni bilsang edi. Boshqa chidolmayman. Unsha ablaqdan qutqar meni. Kiyimlerimle almıştırışım gerek. Aslmedia.net TASX hududda joylashgan birinchi video portal. Uzoqqa keta olishmadi. Agar telefonini o'chirmagan bo'lsa aniqlash mumkin. Ularni topdim. Seni kutyapti. Anma, onu alıp gel. Gittik. Meni ko'rishni istaganmiding? Nega? Men Parimachda ishlayman, familiyam Leblan. Eksklyuziv intervyu qilaman.
Sensatsiya bo'lishi kerak bo'lgan intervyuni yarim yil kutdik. Bir haftadan keyin Jafat Ben Zayd bilan uchrashim kerak edi. Omading kelmabdi. Odamlarim oldinroq uchrashdi. Nega Jafatni o'ldirganimni bilishni istaysanmi? Jafat buyuk g'oyaga sotqinlik qildi. U muqaddas jangni biznesga aylantirdi. Meni o'rnimda nima qilgan bo'larding? Qo'limni ko'tarsam bas. Boshingdan ayrilasan. Ha, tushunaman. Men bilan gaplashish qo'rqinchli emasmi? Qo'rqinchli. Aldayapsan. Qo'rquvingni his qilmayapman. U jurnalist emas. U bilaman, Louis. Anma, u bizni aldadi. Yo'q. Qayerliksan? Seni kim yubordi? Javob ber. Jafat. O'ldiringlar uni. Endi nima qilay? Hech narsa. Moskvaga qaytasan. Uni ko'rdim. Ko'zlariga tik qaradim. Qanday qilib u o'ldi? Sen bo'lsa, bizni kutish o'rniga uni xuddi bo'ri qo'yga qaragandek qarading. Aslida qo'y bo'riga qaragandek qarashing kerak edi. Natijada esa nima? Jallod yo'q. Bombalar qoldi va kodning ikki qismi noma'lum. Bizda esa uch raqamli yaxta qoldi. Balki bu umuman kod emasdir. Yoki sen bombalarni hech kim portlata olmaydi deb hisoblaysanmi? Bo'ldi, bo'ldi, tinchlan. Bo'ldi, kechir. Uzr. Uxlab olishing kerak. Samolyot 10 soatdan keyin. Sen esa unga qarab tur.
tinchlantir. Yaxshimi? Qanday qilib? Bilmayman. Amalla. Men haliga balki yo'qol. Xo'p. Anton? Anton? Hmm. Telefoning jiringlayapti. Telefonim orqa cho'ntagimda. Bu seniki bo'lsa kerak. Kim bu? Uzoq vaqt qidirgan odaming. Louis? Men esa jallodni qidirding deb o'ylagandim. Jallod o'lgan. Ko'ryapsan-ki, yo'q. Himoyaning eng maqbul yo'li o'z soyangda qolish. Hamma seni xizmatkor deb o'ylaydi va hech kim aslida sen xo'jayin ekanligingni taxmin qiladi. Bilasanmi? Kimga ishlashingni menga qizig'i yo'q. Bir narsani xiki bombani zararsizlantirishni istayapsizlar. Buning uchun esa kodlarni to'plash kerak. Bu esa oddiy vazifa emas. Senga nima kerak? Sen. Menga sen keraksan. Men esa senga. Mensiz bombalarni topolmaysan. Men esa sensiz ularni portlata olmayman. Negaligini bilasanmi? Nega? Chunki sen bir oy oldin Sahil Kiramini o'ldirding. Unda kodning 3-chi qismi bor edi. Hech qanaqa Kiramini bilmayman. Malayziyada uni juda yaxshi bilishadi. Hech bo'lmaganda uni o'ldirishganida bu haqda hamma gazetalarda yozishdi. Kiramining 7-ta tansoqchisi bor edi. Sen esa hammasini o'ldirding. To'ldiring. Deyarli hammasini. Ulardan biri tirik qoldi. Uni so'zlaridan politsiya qotilni fotorobotini chizdi. Mendan o'tib ketding. Oferin. Ha. Norvegiyada kuzatuvlarni sezgandim va hammasini o'ylab qo'ydim. To'g'rimi? Meni yo'q bo'lishim, o'lishim kerak edi, ya'ni meni ovlamoqchi bo'lganlar uchun. Mana shunday qildim ham. Yaxtida meni otishganda ishonding-ku. Oy, go'zalim, jim turishni bas qil. Kelishib olamiz. Nimaga? Senga ham menga ham to'liq kodlar kerak. Kodni yuborilishini kuzatib turgan uzatgich qayerdan kelib bilish ham zarur. Bilasanmi? Jafatni advokati juda ham mustahkam chiqdi. Tamg'a uning qo'lida edi. Uzatgich qayerdaligini aytdi va kodni birinchi qismi yozilgan kartochkani berdi. Norvegiyada ham kam gap odam uchradi, ammo bizga bir narsa kerak edi. Raqamlar. Endi esa menga juda ham kam narsa yetishmayapti. Ya'ni kodning 3-chi qismi, uni qayerdan qidirishni ham bilmayman. Men ham. Xato qilyapsan. Va agar yonimga kelsang, buni isbotlayman. Yolg'iz. Yaxshilab o'ylab ko'r. Uzatgich qayerda ekanini bilaman. Sizlar esa yo'q. Men kodning 2-chi qismini bilaman, sizlar. Biz ham bilamiz. Mug'ombirlik qilyapsan. Yo'q.
Kana ayetçe. 8-6-6. Endi sen. 7-8-4-3. Juda soz. Endi nima? Hamkor bo'lishimiz zarur. Va yetishmayotgan kodni birgalikda topamiz. Keyin nima bo'ladi? Keyin seni o'ldiraman. Yoki sen meni. O'sha yerda ko'ramiz. Albatta rad qilishing mumkin, lekin unda men odamlarni yollayman. Ular mumkin bo'lgan barcha kombinatsiyalarni sinab ko'rishadi. Bu yerdami kechmi kodni qolgan qismini albatta topishadi. Ana o'shanda. Seni qanday topaman? Telefonni turgan joyingda qoldir va 10 daqiqadan keyin eski sohilga qarama-qarshi yo'lda bo'l. Vaqtni cho'za ko'rma. Igor Dmitriyevich, u yo'qolib qoldi. Qanaqasiga? Bilmadim, uxlab qolgandim. Telefonni qoldirib ketibdi. Unga Jallod qo'ng'iroq qilibdi. Jallod? Ha, Jallod. Ma'lumot berish uchun suhbatni yozib olibdi. Mana eshiting. Albatta, rad qilishing mumkin, lekin unda men odamlarni yollayman. Ular mumkin bo'lgan barcha kombinatsiyalarni sinab ko'rishadi. Bu ertami kechmi kodni qolgan qismini albatta topishadi. Ana o'shanda. Seni qanday topaman? 8-6-6. Endi sen. 7-8-4-3. Juda soz. Endi nima? Fonetik ekspertizadan o'tkazdinglarmi? Mana shu iborada talaffuz o'zgaryapti. Unlilar cho'zilib ketyapti. Bu kuchli hayajon yoki qandaydir yolg'on raqamlar. Yolg'on bo'lsa kerak. Ammo qo'yilman. Yaxshi o'ynadi. Qayerdan qipti? Hozir noaniq, aniqlayapman. Tezroq bo'ling. Narsalari shu yerda, egnida egidan tashqari. Hatto rasmni ham olmabdi. Qanaqa rasm? Bu qanaqa rasm? Bu o'yin emas, tushunyapsanmi? Seni kuzatishadi, rasmga olishadi, balki hozir ham. Soniyalarni tavakkal qilyapsan. Ro'zing emas. Demak, hissiyot sen uchun yo'l qo'yib bo'lmas dabdaba. U ertaga uchadi. Qanaqasiga? Axir u qayerga? Sen ishing emas. Menga qara. O'zingni kim deb o'ylayapsan? Bu yerga o'ynagani keldik deb o'ylaysanmi? Axir biz ishlayapmiz. O'ynaganlik qilishga vaqtim yo'q. Ma, esnalik uchun. Eshitaman. Oleg Borisovich, Jallod Kuala-Lumpurdan, Malayziyadan qo'ng'iroqdi. U yerga shoshilinch yordamchi kuchlarni tashlang. Hech qanday qidiruv yoki boshqa harakatga yo'l qo'yilmasin, faqatgina kutish. Xaritonovga aytinglar, ana u yigitni Kuala-Lumpurga yuborsin. Mayli, unga yordam bersin. Shunda u ham, biz ham xotirjam bo'lamiz. Oleg Borisovich, u bizniki emas. Juda yaxshi. Hech qaysi bazaga kiritilmagan. Xudo biladi, bu mijozimiz qanday imkoniyatlarga ega.
Jafotlar oilasiga ikkita uyali aloqa kompaniyasi qaraydi. Bittasi yaqin sharqda, ikkinchisi esa janubiy sharqiy Osiyoda. Koinotda sun'iy yo'ldoshi bor. Taxmin qilish mumkinki, Jafot kodlashda va yadro zaryadlarini faollashtirishda mana shu imkoniyatlardan foydalangan bo'lishi mumkin. Kompaniyani tekshirsa bo'ladimi? Ishlayapmiz. Qayerda bo'lsak ham odamlaring atrofimizda bo'lmasligi kerak. Endi ular yo'q. Hech qanday qurol, hech qanday kelishilmagan qo'ng'iroqlar. Doim bir-birimizga ko'rinib turishimiz kerak. Har doim. Muammo bor. Qanaqa? Sen ayolsan, men esa erkak. Biror nima o'ylab topamiz. Jafat qanday qilib senda ayolga ishondi? Qanday qilib Fransuz banki egasida terrorchi o'g'il paydo bo'ldi? Ha, bumi. Menga ajoyib shajara tuzib berishdi. Urush qurbonlari, yetim va men juda yoqimtoy bola bo'lganman. Asrab olgan onam juda mehribon edi. Chunki u kimga aylanishini bilmagan. Asta-sekin ulg'aydim va soat mexanizmli bombaga aylandi. Vaqt kelib yana yetimcha bo'lib qoldim va meni arab do'stlarim xotirlab qolishdi. Ular ko'p narsani tushuntirishdi. Ularga shunday odam kerak edi. Boy, kuchli, g'oyaga sadoqatli. Bilasanmi, menga o'xshaganlar to'ntarish qila olishadi. Sun'iy yo'ldosh orqali yaqin sharq va janubiy sharqiy Osiyo nazorat ostida. Kimdir kodni ishga tushirsa, albatta signalni aniqlaymiz. Biroq qolgani muammo. Zaryadlar qayerdaligi noaniq. Uzatgichlar qayerdaligi ham noaniq. Uzatgich ishlash vaqti ham noma'lum. Signalni qayerdan kelishini ham bilmaymiz. Faqat o'zingni xaloskor deb o'ylama. Sen va Jafatga o'xshagan buzuqlarning xayollarida faqatgina biznes. Tushundingmi? Nima? Birinchi raqamli terrorchi bo'lmoqchimisan? Ha? Pullar senga intilishinimi? Pulmi? G'oyami? Nima farqi bor? Bu bombalar nega portlatilishini nima farqi bor? To'rtta katta shahar do'zaxga aylanadi. Asosiysi men uchun mana shu. Sen jinnisan. Ha. Bu yo'nalishdagi yadro zaryadlarini faollashtiruvchi kodlar odatda 11 xonali raqamdan iborat bo'ladi. Birinchisi 7 tadan keyin uyqudan uyg'onadi, shundan keyin taxminan 20 soniya davrida o'zini o'zi tekshirish ketadi va qaytgan signallarni portlashga tayyorlash uchun yuborish jarayoni sodir bo'ladi. Aynan shu paytda 4 zaryadning qayerdaligini aniqlash mumkin. Oxirgi raqamlarni kiritmasdan turib. U bu haqda biladimi? Ha, biladi. Yaxshi, hissiyotlarni chetga surib qo'yaylik. Jafat nega Sahib Kiramini o'ldirishga buyruq berdi? Kirami yaqin sharqda Jafat uchun qiynoq, terakt, qotillik tasvirlarini tashkillashtirdi. Bu yerda, ya'ni Malayziyada menimcha unga pul kerak bo'lgan va u Jafatni plyonka bilan qo'rqitmoqchi bo'lgan. Sahib Kiramni o'rniga kim qolganini bilasanmi? Jafat kodning oxirgi qismini kimga ishonib topshirgan? Bilmayman. Jafat bu yerga kelganmi? Ha. Ha. Jafat bilan 14 aprel kuni shu yerda uchrashdim. Bir o'zi yashaganmidi? Ha. Italiyalik uni ishonchli huquqshunos edi. Norvegiyalik esa do'sti va uni davolagan. Sahib Kirami esa yaqin yordamchisi. Kiramini o'rniga kimni tanlagan?
Her kim geçene vermezdi ki hani. Bu yerde kança vakit buldular? O şekunu tayında uçup gittik. Hiç kim ki kongura kılmadı mı? Meni yanımda yok. Bir ortası ile uçuraştı mı? Hoş. Ha uçuraştı. Akası bilen. Sait şu yerde mi? Kimsiz? Gaplashib olishimiz kerak. Bu juda muhim. Sizni qayerdadir ko'rganman. Ha, yaqinda bu yerga kelgandim, ukangiz bilan. Jafat o'lgan. Ketganingiz yaxshi. Quloq soling, bu juda muhim. Politsiya chaqiraman. Politsiya ukangiz uchun qasos olmaydi. Ketinglar. MRB bosh qarorgohi, Langley, AQSh. Fransuz topildi. 2 soat oldin Malayziyada ko'rishibdi. Biznikilar Jafat nakasini kuzatishayotgandi. U yerga ana odam uni yoniga keldi. Yana bir o'zi emas. Ularni qattiq kuzatuv ostiga olishsin. Ve her bir hareketleri doğrusu malumat verirsin. İşte man. Balkon geçecek. Bir özün. Kim qo'ng'iroq qildi? Bilmayman. Adashgan bo'lsa kerak. Senda Jafatni tamg'asi bor. Demak, u senga ishongan. O'limidan oldin menga qo'ng'iroq qildi. U o'limga mahkumligini sezgandi. Jafat aytdiki, qayerda uchrashishimiz mumkin? Osma ko'prikda. Bir soatdan keyin.
Unga ishonmasliging kerak, seni aldayapti. Uni bilasizmi? Ukam bilan birga ishlashardi. Keyin esa ajralib ketishdi. Lekin Louis razilligicha qoldi. Jeffat sizga nima dedi? Saxiy Kirami saqlayotgan raqamlarni o'zgartirganini va ular senda ekanligini aytdi. Menda? U mendami deb so'rayapti. U shunday dedi. Tushunmadim. U qayrilib oldi, lablarini ko'ra olmayapman. Yo'q. Jeffat hech narsa demadi. Biror nima bergandir. Yo'q. Eslab ko'r. Taxmin qila olishingni aytgandi. Senga ishongandi. Axir sen uning tamg'asini olib yuribsan-ku. Shu kunni eslab qol. Bu hayotingdagi eng muhim kun. U menga shu kunni eslab qolishimni aytdi. Qanaqa kun? Malayziyadan qaytib kelganimizdan keyin 3 kun o'tib, menga shu tamg'ani bosishdi. Men og'riqdan qattiq baqirdim. U bo'lsa tiz cho'kdi va shu kunni eslab qol, shu kunni eslab qol deb qaytardi. Demak, u shu kunni eslab qolishini aytibdi-da. Shunday qildi. Malayziyadan qaytib kelganlaringdan 3 kun o'tib, Jaffat senga tamg'a bosdi. Keyin hisoblab ko'ramiz. Kuala Lumpurdan 14-aprel kuni ertalab uchdilaring. Demak, kechqurun qal'ada bo'lgansizlar. Yana 3 kun qo'shsak, demak 17 aprel 17.04 bo'ladi. Hammasi juda oson. Voy Jafade, qara tulki. Bilasanmi, qadimiy Bobilda muhim ma'lumotni esda saqlash uchun xizmatkorlarga tamg'a bosishgan, chunki og'riq xotirada uzoq saqlanib qoladi. Qayerdasan? Senga qarab turibman. Mayli, men ketdim. Tez orada uchaman. Hamkorligimiz tugadi. Sen o'ldiraman. Qaydam. Mensiz ham muammolaring ko'p bo'ladi. Yaxshi qol. Jurnalistlar qani? Tepaga ketishdi. Shu yerda qol. Yo'q, sen bilan boraman. Sakrash juda ham xavfli. Biz hattoki maydonni ham yopib qo'ydik. Thank you.
Bu o'sha ku? Ha, u. Erlikon, salom. Menga yordam bera olmaysizmi? Menimcha erim mensiz uchib ketdi. Iltimos. Yigirma sakkizinchi aloqada. Ula. Men Kuala-Lumpur aeroportidaman. Do'stimiz Bangkokdan uchibdi. O'zini familiyasini ro'yxatdan o'tkazdi. Menimcha u Jafarnikiga mehmonga uchmoqchi. Amin misan? Aminman. Va yana ketimdan tushishgan. Kimligini tushunmadim. Menimcha amerikalik bo'lsa kerak. Amerikaliklar bilan aloqaga kirishamiz. Mudofa vazirligi doim aloqada tursin. Unda o'tib keta olasanmi? Urinib ko'raman. Biroq yordamingiz kerak bo'ladi. Umuman olganda kechqurun Moskvada bo'lishim kerak. Ammo kerak bo'lsa albatta yordam beramiz. Lekin yo'nalish o'zgarishini mahalliylar bilan kelishish kerak. Xavotir olmang, muammo hal qilingan. Tushundim, Malik Borisovich. Nima qilay? Unvoni qanaqa? Ha, hoziroq uchamiz. Yaxshi. Xo'p. Xo'sh, o'rtoq polkovnik, uchamizmi? Sizni kuzatishyaptimi? Ha. Marhamat. Taxminimizcha yadro zaryadlari yo'nalishi belgilandi. Bizni xodim u yerga vaqtida yetib boradi. Ammo bitta yordam zarur. U yerga faqat harbiy aviatsiya bora oladi. Nikolay Petrovich, mamlakat xayrixoh emas, lekin yadro terrorchilar uchun hammaning munosabati bir xil. Hech nima, Nikolay Petrovich. Mudofa vaziri bilan bog'la. Kimligingni bilmayman. Ammo agar tasvirlarni ko'rayotgan bo'lsang, demak, men o'lgan bo'laman. Agar do'stim bo'lsang, nima qilishni bilasan. Agar dushman bo'lsang, shoshil. Atrofing to'la portlovchi modda va 5 daqiqadan keyin butun qal'a havoga uchadi.
Obyektdan signal var. İşe kirishdik. Nikolay Petrovich, obyekt aniqlandi. Jafat qalasimi? Xuddi shunday. Shunday. Menga baribir noto'g'ri raqamlarni aytibsan-da. Kodning birinchi qismi kiritildi. Moslama qulfi ochildi. Kodning ikkinchi qismini kiriting. Hurmatli hamkasblar, sizlarni ayni paytda Fors ko'rfazida bizning maxsus xizmat ofitseri ishtirokida maxfiy operatsiya o'tkazilayotgani haqida ma'lumot berish uchun taklif qildik. Bu yerga qanday kelding? Odamlaring bilan kelishdim. Bizdagi ma'lumotlarga ko'ra, MRB ularni terrorchilik tashkiloti a'zolari deb qabul qilgan holda kuzatib turibdi. Kodning ikkinchi qismi kiritildi. Moslamani tekshirish ketmoqda. Javob signali ketdi. Birinchi koordinatlar bor. Ikkinchi shahar ham bor. Uchinchisi bor. To'rtinchisi ham bor. Topdik. Bu New York, Tokyo, London va Moskva. Kodning so'nggi qismini kiriting. Bank xodim uchun yomon emas. Ha, qizaloq, o'yinlar tugadi. Zina, qanday his qilyapsan? Davom etamizmi? Thank you.
o'z jalladini topdi. Signal uzup koyuldu. Ushbu film aslmedia.net saytidan yuklab olindi. aslmedia.net TASX video portal. Faqat meni buyrug'im bilan otilsin. Obyekt zararlanish hududida. Buyruqni kutyapmiz.
yana nima bo'ldi? Qanaqa rus paltoligi? Axir u yo'q, ruslar bilan jang qilishni istamayman. Xo'p, janob.